Bu ukol olgandan keyin, kapelnitsadan keyin, kapelnitsa payti birdaniga haligi inson allergiya, allergik shok berdi. Birdaniga jon uziladigandek bo'lib qaltirab o'lib qolaman, yuragi urib ketdi. Bizi O'zbekistonlarga umuman bu yoqqa xos. Nimaga? Bizada uyda ham qilinadi kapelnitsa. Chet ellarda bu operatsiya hisoblanadi. Uncha-munchaga kapelnitsa qilavermaydi. Assalomu alaykum, hurmatli aziz suhbatdoshim. Nevrozga nima olib keladi? Nevroz nimaligini bilsalaring kerak. Nevroz bu insonni fobiyalar, qo'rquvlar, xavotirlarini bir so'z bilan osongina qilib aytganda nevroz deb aytamiz. Nevroz fikrlarda bo'ladi, yopishqoq fikr, ikkilanish, xavotirlanish, miyada faqat yomon narsani aylanishi, bitta yomon narsani qo'yib tasha olmaslik hissiyotlarda bo'ladi. Ya'ni qo'rquvlar, ichingizda g'ashlikni bo'lishi, betoqatlik, bitta narsa yomon narsa bo'lib qoladi deb kutish, ya'ni hissiyotlarda bo'ladi va tanada bo'ladi. Nevrozni ko'rinishlari 3ta sistemamizda shakllanadi. 3ta sistemani jarohatlaydi. 3ta sistemani ichidan topib olib diagnoz qo'yishimiz mumkin. Miyada fikrlarda buzilishi, fikrlar ichidagi negativ fikrlarda bo'lishi, fikrlarning ichidagi ayblov, qoralash, yomon xotiralardan qutula olmaslik, miyaning ichida bitta narsani aylanishi, bitta videolarni ko'raverib, o'sha bitta narsani o'ylaverish, yomon xotiralarni har kun, har zamon o'z-o'zidan quyilib kelib, fikrga aylanishi, hissiyot o'sha fikr kelishidan, o'sha fikr kelganidagi azobdan, qalb og'rig'idan, qo'rqib ketishdan, iching betoqat bo'lishidan, ana endi hissiyotdagi destruktiv sizni hayotingizni qiyinlashiga olib keladigan holat. Va tana ko'rinishlari: jimirlash, jivirlash, bunda yurib ketgandek bo'lish, boshda mana eti qisyapti, boshda eti bir narsa turibdi, yelkani tinimsiz uchirish, oyoqlarda bir narsalar yuribdi, oshqozonimda biron narsa turibdi, ichim qaltirab ketyapti, birdaniga terga tushaman, birdaniga o'sha paytda yiqilayotgandek bo'laman, xuddiki men yiqilaman, xuddiki shunday boshim aylanadi, men yiqilib tushaman. Tana ko'rinishlari. 3ta ko'rinish qachon boshlanadi? Nimalar nevroz bo'lishiga olib keladi? Qaysi insonlar nevrozga chalinadi? Shu savolga mana bu kitobda Qo'rquv, vahima, xavotir kitobini 69-betida Holm va Ragening stressga chidamlilik so'rovnomasi bilan javob beramiz. Holmes va Rage nevrozga uchragan odamlarni nechtasi hayotini qaysi holatlarida, qaysi o'tgan musibatlardan keyin nevrozga uchraganini ilmiy tekshirishgan. Birinchi, o'lim. Yaqinlari, ota-ona, farzand, turmush o'rtoq, unga juda ham yaqin bo'lgan inson, aka, uka va undan ham qo'rqinchlisi qo'lida o'lib qolish, undan ham qo'rqinchlisi oskanda ko'rib qolish, undan ham qo'rqinchlisi avariyani ichida bo'lish, undan ham qo'rqinchlisi o'sha insonni murdasini, qonlarini ko'rish. Bu nevrozga olib keladigan bitta eng 100 ballik, mana 100 ball qo'yyapti. Ya'ni 10ta odamdan 10tasi ham bo'lish ehtimoli katta. Bu odamlar yaxshi puldor bo'lishi mumkin. Bu odamlar ilmli bo'lishi mumkin, akademik bo'lishi mumkin. Bu odamlar hayotda juda ko'p og'ir narsalar ko'rgan bo'lishi mumkin. Ammo u ko'rganida u tashqaridan qaraydi. U yaqini emas. Endi ichkaridan qaraydiki, u ichiga oladi. Ana uni yaqini bo'lsagina u tergovchi bo'ladimi? Juda ko'p og'ir narsa ko'rgan bo'ladimi? U juda ham ko'p hayotda mana shunaqa operatsiyalar, qonlar, o'lib qolishlar ko'rgan bo'ladimi, shifokor bo'ladi. Baribir bo'lish ehtimoli 10tadan 10ta deyshyapti. Keyingisi ajrim. Ya'ni ajrimdan avvalgi
Yana bizani O'zbekistonga xos narsani aytay. Bu ukologiyadan keyin, kapelnitsadan keyin, kapelnitsa payti birdaniga hali inson nimaga allergiya, allergik shok berdi. Birdaniga jon uziladigandek bo'lib qaltirab, o'lib qolaman, yuri urib ketdi. Biz O'zbekistonlarga umuman buyoqqa xos. Nimaga? Bizada uyda ham qilinadi kapelnitsa. Chet ellarda bu operatsiya hisoblanadi. Uncha-munchaga kapelnitsa qilmaydi. Shuning uchun kapelnitsadan. Undan keyingisi avariyalar, ko'chada avariya ko'rishi, ko'zni oldida birov urib ketishi. Undan keyingisi suvda cho'kish, o'tda yonish, olovni ichida qolib ketish, uy yonib ketishlar. Undan ham og'irrog'i farzandini operatsiyaga olib kirib ketyapti, olib kirib ketayotganida qo'lida shilq etib tushib qoldi. Ko'rdi shuni yoki bola sudurga berdi. Qo'lida shilq etib tushib qoldi. O'ldi deb o'yladi. Undan ham og'irroqlari. O'zi hushdan ketdi. Yonidagi farzand hushdan ketdi. Kimidir hushdan ketdi. O'lib qoladi deb o'yladi. Undan keyin og'ir narsalar yomon dokumentga qo'l qo'yib qo'yish. Militsiya bilan nima deydi? Huquq tartibot organlari bilan qonun doirasida bir qanday xatoliklar yuzasidan bordi keldi deymiz. Endi o'sha tergovga chaqirilishlar, ayblovlar, mana shu holatlar ham insonni nevroz holatiga olib kelish jarohatini paydo qilar ekan. Jinsiy muammolar. O'zini qandaydir aybdor his qilish yoki o'sha jinsiy noqobillik qizlarda bo'lsa o'sha jinsiy qanaqadir bir to'ydan oldingi juda ham og'ir o'zi uchun talofatli bo'lgan voqealar, uysiz qolish, nima aytaylik nikohsiz homilador bo'lib qolish, farzand tug'ilishidagi og'ir tug'ruqlarni bo'lishi, kasbni o'zgartirish, pulsiz qolish, er-xotin nizolari, doimiy tazyiqlar, yaqin insonini topolmay qolish, chet elda yo'qolib qolishi, chet elda yo'qolib qolish, dokumentni yo'qotib qo'yish, nima qilishni bilmay qolishlar, qarzga kirib ketish, kimdir pulini olib qo'yishi, qamalish, xo'p, operatsiya haqida yoki yomon kasallik haqida ma'lumot berilishi, sizda rak bo'lishi mumkin, sizda oqqon bo'lishi mumkin, sizda saxir bo'lishi mumkin, sizda oyog'ingiz ketishi mumkin, sizda og'ir narsa topildi. Mana shu o'xshagan ma'lumotlar, kredit to'lovlari, muddatini oxirigacha yetmasligi, qarzdorlik muddati ko'payib ketib, ko'p og'ir holatlarga tushib qolish. Ekspert yana bir narsa o'ynashdan keyingi qarzdorliklar. Xo'p, lavozimni o'zgartirilishi, birdaniga lavozimsiz qolish, ishongan farzandini tashlab ketishi, ya'ni oiladan bitta o'g'ilni chiqib ketishi yoki bitta farzandi qizni uyda tashlab boshqa joyga ketib qolib, yo'q bo'lib ketishi kabi narsalar. Katta yutuqlar, juda ham katta yutuq keldi, nima qilishni bilmayapti. Bu ham juda katta qo'rqinch olib kelar ekan. Oilaviy munosabatlar, oilasi bilan munosabatlarni yo'qotilishi, ayolni yaqinlari bilan uning turmush o'rtog'i munosabatlarini uzib tashlashi. Xo'p, o'qishga kira olmaslik, o'qishni bitira olmaslik, o'rtada o'sha o'qishdan haydalib ketishlar. Ishxonada sharoitni o'zgarishi, hammani oldida izza qilinish, ishxonada katta ayblovlarni qo'yilishi, diniy e'tiqoddagi muammolar, birdaniga farzandini boshqa dinga o'tib ketganini yoki boshqacha qilib qilayotganini sezib qolish, farzandidagi psixologik, psixiatrik muammolar paydo bo'lganini bilib qolish. Xo'p, ijtimoiy faollikning o'zgarishi, birdaniga pensiyaga chiqish, birdaniga ishsiz qolish. Nasiyaga kattaroq buyum olish, majburan ko'p uxlamaslik, energetik ichimliklarni uzoq birdaniga ko'p miqdorda ichishlar, alkogolizm, alkogol ichib biron joylarda qolib ketib, biron joylarda hali sovuqda qolib, bunday uyg'onsa, mana shunaqa bo'lib yotganimiz birdaniga o'sha
alkogolizmdagi tashlandiqlik holatlari, oilani o'zgartirib boshqacha yashashga majbur bo'lish, ovqatlanish rejimini o'zgartirish, uzoq payt ovqat yemay qo'yish, ta'tildagi psixologik muammolar, marosim, to'lgan kun, to'y, ana shu joyda 3 kunlab uxlamaslik va katta muammolarni yechmaslikdan qo'rqish, mayda tartib buzilishlar, o'g'irlikni ko'rish, uyga o'g'ri kirib ketishi, uyda o'g'ri kirgan paytda juda ham katta sarosimaga tushish, o'sha o'g'rining yuzini ko'rmasdan urishib ketish, bankda nima deydi, o'g'ri kirishi yoki ish lavozim holatida unga tazyiq o'tkazish holatlari. Bu mana dunyo tan olgan ketma-ketlikda men sanab berdim. Holmes va Ragenning stressga chidamlilik so'rovnomasi deyiladi. Mana shu so'rovnomaga asosan biz insonlarni stressga chidamlilikni sanab o'tamiz va bu insonda nimadan keyin bo'lganligini aytamiz. Masalan, meni konsultatsiyamga kelganda Zemin Sopa hech narsa bo'lmagan. Bu qattan vahima bo'ldi, bilmayman. Hech narsa bo'lmagan. Hayotimda hech narsa bo'lmagan. Sana berganimizda esimga keldi. Deysha. 6 yil, 7 yil, 10 yil, 13 yil oldingi mana shu men yuqorida sanab o'tgan holatlar 13 yildan keyin ham panik ataka berishi mumkin. 15 yildan keyin panik ataka berishi mumkin. Organizmingiz qaysidir resurslar bilan sizni ushab turadi va bir kun keladi u portlaydi. Portlashda oti panik atakalar, juda katta qo'rquvlar, o'lib qolaman sahnasi. Nima qilish kerak? Zudlik bilan murojaat qilish kerak. Zudlik bilan. Skori chaqirish emas. Skori chaqirsangiz, sizni tinchlantiradi. Balnisaga yotsangiz, kapelnisa olsam yaxshi bo'laman deb o'ylaysiz. Juda ko'p vaqt yo'qotib qo'yadi. Kapelnisa oldim, tinchlantirishdi. Fikr bilan ishlash kerak. Sizni o'sha xotirangizda o'chirish kerak. Bu metod Amerikada yaratilgan metod hisoblanadi. Mana shu kitobda bu metod haqida men batafsil siz azizlarimga ma'lumot berganman. EMDR terapiya, Emotions Desensibilization va Reprocessing metodi hisoblanadi. Mana Frensis Shapiro tomonidan kashf qilingan ushbu metod haqida to'liq qanaqa ishlaydi, qanday topsa bo'ladi, mana shu metod haqida ma'lumot berganman. Kelinglar hurmatli aziz mening YouTube kanali a'zolari, hurmatli aziz mana shu nevroz kasalidan tuzalish uchun harakat qilib yurgan insonlar, keling shu metod haqida ham ozgina ma'lumot berib, ko'rsatma berib o'tsak. Xo'p, demak mana biz nimaga kirdik? Internetga kirdik va bu joyga endi yozamiz. Frensis Shapiro EMDR terapiya mana. Demak, Shapiro degan, Frensis Shapiro degan olim bor ekan, EMDR ham bor ekan. Xo'p, endi shu haqda ma'lumotni ko'ramiz. Ekran yaxshilanmaydi. Mana shu haqda ma'lumot. Demak, kitoblar bor ekan. Mana kitoblar bor ekan, nima qilishni o'rgatgan ekan. Mana shu kitobi Psixoterapiya emotsionalni travm s pomoshchi dizayni glas Frensis Shapiro. Mana shu EMDR terapiya deyiladi. O'qib olib bajarsa bo'ladimi? Yo'q. Bajarmayman. Boshqa aytaylik, kasb egalari, sotsiologlar, psixologlar shu metodni mundoq o'qib olib o'zida bo'lsa, qancha psixologlar o'zida ham bor vahima, qo'rquv. Qilsa bo'ladimi? Yo'q. Tavsiya bermayman. Miyangizda
juda katta destruksiya o'chog'iga kirib borasiz. Mutaxassis kerak. Destruksiya o'chog'iga kirib borayotganingizda o'sha xavfli zonani bilan ishlayotganingizda etta hissiyot birinchi o'rinda bo'lishi mumkin. Etta fikr birinchi o'rinda bo'lishi mumkin. Tana birinchi o'rinda bo'lishi mumkin. Bu gaplar tushunishingiz qiyin, ammo mutaxassis ishiga javob beradigan mutaxassis sizni miyingizdan uchirib tashlagan ma'qul. Biz ishimizga javob beramiz. Murojaat qiling. 95lik 166 26 62 90lik 39 22 89. Faqat Telegram, WhatsApp, Instagram, YouTube orqali bizga SMS yozing. Telefon ko'tarishga vaqtimiz bo'lmayapti. Doktor Zebunso.uz sahifasiga albatta mehmon bo'ling. U joyda siz uchun juda ham yaxshi, ajoyib tekin ma'lumotlar bor. Biz esa sizni hayotingizda qo'rquv, vahima, nevroz ketishi uchun sertifikatlangan O'zbekiston Sog'liqni saqlash vazirligi litsenziyasi asosida ishlaydigan psixoterapiya kunduzgi psixoterapiya muolajasini olish seanslariga taklif qilamiz. Albatta qo'ng'iroqchani bosing, minglab odamlar ko'rishiga va minglab odamlar nevrozdan chiqib ketishiga sababchi bo'lasiz. Bu kitob esa sizga qanday qilib chiqib ketish uchun ko'rsatma. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.